Assalomu alaykum, Mo'ysam kuzatuvchilari. Bugun число miz 13 dekabr. Mo'ysamizda yangilik dodasi. Bu yangilik nima deb qiziqayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'rsangizlar, bitta ishlatib, chiroyli обзор qilib beraman. Operator, telefonni yaqinroq olib keling. Obunachilarga bitta обзор qilib beramiz. Bu сухой tuman apparatlarimiz 8 ta funksiyani bajaradi. Bular 4 ta atiri bor, balon qaraqladi, balonga dam uradi, turbo feni bor и 3 motorlik пылесос i bor. Klientimizni o'ziga ikkita kartochkasi bor. Mana bunday bittasi VIP karta, ikkinchisi отчетный. Hozir men sizlarga VIP kartochka bilan ishlashni ko'rsatib beraman. Xo'sh, ha, bu отчетный karta ekan. VIP. Xo'sh, endi keling, bitta Chanel boboni bosib ko'rsatamiz. Ketdi. Tumanmisan, tuman bo'ladi hozir. Ha. Kelibsiz, chiroyligina pulni tashlayapsiz, to'rtta atirni любой dan bosyapsiz, приятный gina ketyapsiz. Xo'sh, atir sepib bo'lganingizdan keyin xohlang baloningizni chiroyli qilib qap-qara qilib oling. Xohlang пылесос, turbo пылесос bilan chiroyli qilib пылесос qilib oling. Bu apparatlarimizga 1 yil kafolat beramiz. Доставка, o'rnatib berish ichiga qilib beramiz. Xo'sh, atirlardan to'ldirib beramiz. To'rtta atirdan ham bittadan beramiz klientimizga bonus qilib. Чернитель dan ham xuddi shunday bir 20 tacha moshinga yetayotgan qilib, chiroyli qilib to'ldirib beramiz. Ikkita kartochka beramiz. Kompressorlarni ishga qilib beramiz. Дополнительный, xo'sh, dozatoridan, nasosidan, tentidan запас beramiz. Mabodo buzilib qolgan paytga klientlarimiz avora bo'lib qidirib o'tirmaydi. Yanada bundanda zo'r apparatlar kerak bo'lsa, Mo'ysamizni kuzatib borsangizlar, yanada bundanda zo'r apparatlarni chiqarib boramiz. Kimga shunaqa sifatli apparatlar kerak bo'lsa, Mo'ysamizdan uzoqlashmang. Pastdagi nomerlarga telefon qilsangizlar, operatorimiz полный savollarga javob beradi. Savolga javob berish bepul. Hamma kattakon rahmat.